Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugungi video roligimiz Pedilantus guli haqida bo'ladi. Juda ham chiroyli barglari, varigatni, sochni yaltirab turibdi. Buni ekkanimga 2-3 oy bo'lgan bo'lsa, biron marta xola barglarni yuvganim yo'q, faqat sprey qilib turdim. O'zi buni aslida qanaqa holatda olib kelgan edim? Bitta qalamchani olib kelgan edim, akamdan olib keldim. Akam ham qayerdandir atroskasini olib kelib, suvga solib, tomirlatib qo'ygan ekan. Bitta shoxchasini men olib qaytdim, chunki akamda 3-4 ta bor edi. Va olib kelganimdan kesib tashadim hamma yog'ini. Mana shu qalamchani o'zi qoldi. Bu shoxlari yo'q edi, hech qaysi. Shu qalamchani kesdim, kesgan joylarimni suvga tomirlatishga qo'ydim va bu tomirlab turgan tanasini mana shu stakanchaga ekib qo'ydim va lampani tagida har doim gullarimni, cherenkalarimni saqlaydigan lampani tagida, teplichkamni ichida saqladim buni. Tagi qurishiga qarab suv berib turdim. Unumdor tuproqqa ekkanman. Tez-tez sprey qilib turdim va ko'rib turganingizdek, hamma tarafidan shoxchalar uyg'ondi. Umuman bitta ham shoxi yo'q edi. Bor shoxlarni mana shunday hamma yog'ini kesib tashagandim. Mana kesgan joylarim hamma yog'i ko'rinib turibdi. Ko'rib turganingizdek, qalin-qalin shoxlar uyg'onib, juda ham chiroyli holatga keldi. Bugun bu gulimni bu stakanchadan chiqarib olmoqchiman, chunki uşu endi stakanda emas, tuvakka o'tkazadigan vaqt keldi. Chiroyliroq tuvakka o'tkazib olmoqchiman. Bu tuvakni tanladim. Ichiga keramzit soldim. Va hozir sekingina bu gulimizni stakanchadan chiqarib olamiz va bu tuvakka o'tkazib olaman. Universalni tuproq, tuprog'ini tarkibi torf, perlit, vermikulit, drevesniy ugl, ozgina qum, ozgina biogumus va asmakot aralashtirilgan. Mana shunaqa tuproqqa ekilgan. Tomirlari yaxshi rivojlanib kelmoqda. Bu yoqda tomirlari ancha ko'rinib qolgan. O'zi polni tomirlari egallab olgan edi ham, hozir men esimdan chiqib sug'orib qo'yibman, suv berganman, shuning uchun suvlari ham tagidan oqib ketyapti. Endi iloji hozir bugun hamma gullarimni poryadka qilish niyatida edim, shuning uchun buni ham birdaniga o'tkazib olaman tuvakka. Hamma joy loy bo'ladi, kir bo'ladi, lekin ichqisi yo'q. Loy bo'lsa ham, kir bo'lsa ham o'tkazib olamiz. Tuprog'imiz har doimgidek unumdor, universalni tuproq. Bu lopatkamiz yo'qolib qoldi Muhammad Mustafa'ning dastidan, yana o'zi qayerdandir chiqarib keldi. Zato o'rniga narga plastmassavi lopatkam yo'qolib qoldi. Xudoga shukr, Allohimga behisob shukrlar bo'lsin. Muhammad Mustafa yurishni boshlagandan beri hech narsamiz joyida turmaydi. Umri uzoq bo'lsin. Hamma narsamizni chiqarib ketaveradi. Xohlagan joyiga tashab keladi. Keyin izlab yuramiz biz. Bismillahirrohmanirrohim. Sekingina chiqarib olamiz. Tagidagi pinoplastlarni olib tashlayman. Kerak emas, chunki narga tuvagimizga keramzit soldim. Mana tomirlari oppoq, yaxshi tomirlari. Buni shunga qo'yamizda. Tuvagimizga ozgina tuproq solib olamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Iloji boricha tuprog'ini buzmasdan o'tkazishga harakat qilaman, chunki tomirlari bezovta bo'lib qolsa, gulimiz ozgina injiqlik qilishi mumkin. Iloji boricha endi qanchalik uddalaymiz, hozir bilinadi. Baribir ozgina bo'lsa ham
tuproqi buziladi-yu. Keyin harakat qilyapman buzmaslikka. Yonlariga tuproqni bosib-bosib joylashtiramiz. Har doim o'zi gullarni ko'chirganda tuprog'i quruq holatda bo'lganda ko'chirishni ma'qul deb bilaman. Sababi mana ko'rib turibsiz, hamma yog'i loy, hamma joyi rasvo bo'lib ketadi. Shunday bo'lmasligi uchun tuprog'i quruq holda o'tkazganimiz yaxshi, lekin bilmasdan sug'orib qo'yibman. Esimdan chiqib ketibdi. Bugun bu gulni o'tkazib olish mayli hechqisi yo'q. Hozir bunga suv beramiz. Tuvaklarni ozgina yuvamiz, gulni o'zini ham yuvamiz va yorug' joyga o'tkazib qo'yamiz. Pedilantus gulini parvarish haqida ham ozgina ma'lumot berib o'taman. Juda ham beozor gul, faqatgina yorug'lik yaxshi bo'lishi kerak va yuqori namlik bo'lishi kerak. Agar yuqori namlik qilib bera olmasangiz, barglarni tezda to'kib yuboradi. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, bironta bargi to'kilmasdan katta bo'ldi. Sababi bu tiplichkaning ichida turdi. Yog'da yuqori namlik har doim saqlanib turadi va tez-tez sprey qilinib turadi. Udabreniyalar ham vaqtida beriladi. Shuni evaziga gulimiz ham har doim lampani tagida bo'lganligi uchun ham barglarni rangi ham sochni chiroyli rangda bo'ldi. Ko'pchilikdan keladigan savol, ko'pchilik Telegram kanalimizga mana shunaqa gulini rasmini tashlaydi, barglari to'kilib ketgan yoki bo'lmasa barglari juda ham xunuk rangga kirib qolgan bo'ladi. Aytib o'tganimdek, yuqori namlik, tagi qurishiga qarab suv va o'ta yorug' joyga qo'yganingiz ma'qul. Shunda Pedilantus guli bilan hech ham qiynalmasdan til topishib keta olasiz. Ko'paytirilishi ham juda ham oson. Qalamchasini kesib olasiz, suvga sop qo'yasiz, tomir otgandan keyin bemalol universalni tuproqqa ekib olaverasiz. Bunda mana shu holatda o'saveradi. Mana gulimiz tayyor. Juda ham chiroyli ko'rinishda bo'ldi degan umiddaman. Kirligini hisobga olmaganda va boshqa gullarimni safiga qo'shishga ham tayyor deb hisoblasak ham bo'ladi. Hurmatli kuzatuvchilar, bugungi video roligim qisqagina mana shu kichkinagina gulimni parvarishi haqida va tuprog'ini almashtirish haqida edi. Kanalimda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizga like bosing va keyingi video roliklar orqali ko'rishguncha salomat bo'ling.